hech o'ylab ko'rganmisiz siz aslida eng qiyin vazifalardan biri bo'lgan ishni va eng muhim bo'lgan ishni avvaldanoq muvaffaqiyat bilan bajarib qo'ygansiz bu nima bu sizning til o'rganishingiz ya'ni bolalikda ya'ni tug'ilgan vaqtingizda siz turli xil tovushlarni eshitgansiz yoki bo'lmasa hayvonlarning ovozini eshitgansiz va ular ichidan aynan so'zlarni tanlab olib ularni jumla tarzida gap tarzida aytishni o'rgangansiz ya'ni bolaligingizdan sizda tabiiy ravishda işte, nutq rivojlangan ha albatta bunda atrof muhitning ham ta'siri bo'lgan lekin siz hech qanday o'qituvchisiz yoki bo'lmasa grammatik qoidalarni o'rganmasdanoq ona tilingizni uh, o'rgangansiz va bu vaziyatda bizda aynan tilning rivojlanishi qanday yuzaga kelishi bo'yicha turli xil savollar paydo bo'lishi mumkin olimlar tadqiqotlar o'tkazgan va tilning rivojlanishi bo'yicha bir necha xil nazariyalarni ilgari surishgan keling ular bilan birma bir tanishib o'tamiz ulardan birinchisi bu nativistlar yoki bo'lmasa tug'ma rivojlanishni yoqlovchi ya'ni tug'ma rivojlanish orqali til rivojlanishini o'rgangan insonning nazariyasi hisoblanadi ushbu nazariyaning asoschisi olim nom xomskiy hisoblanadi ushbu nazariyaga binoan aynan xolmskiyning fikriga ko'ra bizning miyamizda aynan tillarni o'zlashtirish bo'yicha maxsus qurilma mavjud degan fikrga keladi chunki e'tibor beradigan bo'lsak umumiy dunyo bo'yicha barcha tillardagi umumiylikni tashkil qilib turuvchi qoidalar ya'ni grammatikasi va fe'l ot sifat kabi turlarga ajratiluvchi qismlari mavjud ya'ni ulardagi tillar bir biridan nomlanishi bo'yicha farq qilsa ham umumiy qoidalar bir xil va shu sababli ham bizning miyamizda maxsus tillar tillarni o'zlashtirish qurilmasi mavjud degan fikrni olg'a suradi albatta bu yerda aynan tilning o'zlashtirish qurilmasi deganda siz to'g'ri ma'noda tushunmang ya'ni hech qanday bosh miyada maxsus qurilma mavjud emas bu shunchaki qobiliyat degan ma'noni beradi Uh, va ushbu nazariyaga binoan aynan bizning uh, tug'ilganimizdanoq ona tilimizni o'rganishimiz aynan nativistlarning fikriga uh, mos keladi va har bir uh, bola rivojlanish jarayonida o'ta muhim bo'lgan davrlar mavjud va ular ichida aynan til rivojlanishi sakkiz to'qqiz yoshgacha uh, uh, sakkiz to'qqiz yoshni tashkil qiladi ya'ni sakkiz to'qqiz yoshgacha bolalar xohlagan tillarini bemalol o'zlashtira olishadi va bu o'ta muhim davrda aynan tilni o'zlashtirish qurilmasi bolalarda eng yaxshi ishlaydigan vaqt hisoblanadi undan keyin ya'ni o'n yoshdan keyin taxminan tillarni ya'ni yangi tillarni o'zlashtirish yillar o'tgani sayin qiyinlashib boradi imkonsiz emas lekin sakkiz yoshgacha bo'lgan davrdagi o'zlashtirish qobiliyatingizdan ko'ra keyingi aytaylik o'ttiz yoshdagi qobiliyatingiz anchagina sustlashgan holatda namoyon bo'ladi bu bizda aynan nativistlar ya'ni e, nom holmskiig nazariyasiga binoan e, talqin edi keyingi nazariya esa bu yerda e, ko'rishingiz mumkin o'rganish rag'bati orqali yangi tillarni rivojlantirish e, bu qanday amalga oshadi buni ham biz bolalarning e, tilni rivojlantirishi orqali bolalarning tilini rivojlantirish misoli orqali ko'rib chiqishimiz mumkin aytaylik bir go'dak turli xil so'zlarni yoki bo'lmasa tovushlarni chiqardi aytaylik u d d d deb harflarni aytishni boshladi va uning onasi yoki otasi voy bolam dada deyapti degan fikrda keladi va uni quchoqlaydi va erkalaydi va bolada shunday tasavvur uyg'onadiki men mana shu tovushlarni chiqarsam ota onam meni erkalaydi va meni quchoqlaydi degan fikr paydo bo'ladi va u endi doimiy ravishda mana shu harflarni yoki bo'lmasa biror bir tovush bilan birgalikda aytaylik da da degan tovushlarni chiqarishni boshlaydi va qarabsizki ko'pchilik bolalarda birinchi bo'lib aynan dada degan so'zni aytishni boshlaydi va bunda aynan dada degan so'zni aytishi ularning o'rganish rag'bati orqali egallagan so'zi ya'ni jumlasi hisoblanadi bunda aynan mana shu tovushlarni chiqarganda bolaga mehr berilgan bola quchoqlangan boladan xursand bo'lingan va unga ijobiy hissiyotlar uh, ko'rsatilgan va shu sababli ham u mana shu so'zni aytishni o'rganib oladi bu bizda ikkinchi nazariya hisoblanadi ammo bu nazariyaga binoan biz to'la tilning rivojlanishini tahlil qila olmaymiz chunki biz uh, bola uchun qiyin bo'lgan turli xil uh, murakkab so'zlar yoki bo'lmasa tildagi murakkab uh, qoidalarni ushbu o'rganish rag'bati orqali uh, tahlil qila olmaymiz ya'ni bu nazariyaga unchalik ham uh, barcha tildagi so'zlar mos kelmaydi uh, bizdagi keyingi nazariya esa bu interaktiv yondashuv nazariyasi hisoblanadi interaktiv yondashuv nazariyasida aynan siz e, biologik va sotsial munosabatlarni o'rnatishga bo'lgan qiziqishingiz natijasida ya'ni e, biologik va sotsial munosabatlar o'rnatish uchun sizdagi qiziqish natijasida til o'rganishni boshlaysiz ya'ni siz atrofingizdagi insonlar aytaylik oila a'zolaringiz yoki bo'lmasa do'stlaringiz umuman olganda yangi muhitga moslashish yangi do'stlar orttirish biror bir mavqega ega bo'lish natijasida xoh kichik bo'lsin xoh kattalarda aynan interaktiv yondashuv natijasida yangi til o'rganishga umuman til o'rganishga bo'lgan rag'batni rivojlanganligini ko'rishimiz mumkin va bu nazariyaning ostida aynan avvalgi darslarimizda ta'kidlab o'tgan vigotskiy nazariyasi yotadi ya'ni bu yerda vigotskiy ta'kidlaganidek aynan insonning tili rivojlanishida aytaylik yoshlik chog'ida uning atrofidagi kattalarning unga bo'lgan munosabati va ular bilan birga bo'lgan til aloqasi bolalarda ham ularning tilini rivojlanishida muhim rol o'ynaydi degan fikrni olg'a surgan va buning natijasida aynan bizda interaktiv yondashuv nazariyasi yuzaga kelgan ko'rib turibsizki bu yerda aynan tilning rivojlanish nazariyalari turli tuman va qaysi nazariya asosida til rivojlanishidan qat'iy nazar va biz ushbu nazariyalar orqali bolalarda qanday qilib til rivojlanishi haqidagi umumiy tushunchalarni olishimiz mumkin shunday ekan keyingi gal go'daklarga qarayotganda qoyil qolishni unutmang